Do'stlar, mana bular bizni birinchi tug'maga tayyorlaydigan hunajinlarimiz. Bular asha 1 yoshdan shu 15 oyliga doğru bo'lgan hunajinlarimiz. Bularni biz 13-15 oyligida sun'iy urug'lantiramiz. Undan ortiq bo'lmaydi. Ya'ni ba'zilar bor 2 yoshligida urug'lantirib katta sigir qilaman deydi. Bu xato. Ya'ni bu sigirlarni kam yashovchanligiga olib keladi. Mana shu holatda 13 oylik bo'ldi yoki 14 oylik bo'ldi, kilogramm 400 kilogramm bo'ldimi, bu tuqquncha yana bemalol 600-650 kilogramlik katta sigir bo'ladi. Uni keragi yo'q, 2 yoshligida uni qochirib, keyin 3 yoshligida tug'dirishdi. Bundan vaqtdan o'tkazasiz va sigirda ham yashovchanligi kamayadi, tez qariydi. Va urug'ni ham to'g'ri tanlash kerak. Bu urug' tanlayotganda ham hunajinlarga mos urug' bor. Bularni katta sigirlarga mos urug' qo'ymaslik kerak. Bo'lmasa bularni hunajinlarni tug'ayotganda o'limiga olib kelishi mumkin yoki buzoq katta bo'lib ketib, buzoq o'lib qolishi mumkin yoki sigir o'lib qolishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri urug' tanlang, yoshini, hunajinni qochirayotganda yoshini aniqlang va kilogrammini aniqlang. Shunda yaxshi bo'ladi. Uni oshirib yubormaslik kerak.